lozim. İstalgan jangchini tanla. Eski usuldagilarni. Uni. Yo. O bu yerga bugun keldi. Eshitsi yo'q. Ringga chiq. Ana ko'rding? Hamma rozi. Kes. Bu yigitcha yaxshi mushlashadi. Hammasi joyida, Brody. Bor, kiyimni almashtir. Jet Li, ringga chiqasanmi o'zi? Tayyor bo'lishing bilan ayt. Bo'la qol, qariya, boshlaymiz. Kobra uni do'poslashini ko'rmoqchiman. Tez yordamni chaqirishga tayyorlaning. Eski usul hozir ta'sirini yeydi. Quloq sol. Tajovuzkorlik qilma. Qancha ko'p raund bo'lsa, shuncha yaxshi. Tezda qulataman. Bunga qarshi emasdirsan? Bol Kobra, bol, qani. Bola qol Kobra, ko'rsatib qo'y.